Gap yo'q lekin aziz do'stlar, sotuvimizga nastoящий бомбейший apparat Range Rover Sport SVR avtomobilini olib kelib qo'yganmiz. Buni четырехствольный выхлопный sistemalarini qaranglar. Narxi в общем zo'r chiqyapti. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Obzori boshladi. Kapotning tagida 5 litr atmosferniy, naq 575 ta ot kuchi bilan jihozlangan dvigatel yotibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Avtomobilimiz 2019-yil ishlab chiqarilgan. Shu kungacha 92 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Qizil Support, qop-qora Range Rover diskalari bilan jihozlangan. Gap bo'lishi mumkin emas. Avtomobilimizda dashpozon, beshikcho'y dostуп, davochiklargacha bor. Eshikni ochganinglarda shunaqa elektrический poroklargacha. Mana buni qaranglar aziz do'stlar. SV logotiplargacha gap bo'lishi mumkin emas. Eng mazza qiladigan joyim. Mana joylarni qarang, полностью full karbonoviy Meridian akustika sistema. Rullarni qarang, chetlari Alcantara, patoklari Alcantara, zinani yonlarigacha Alcantara. Eng высоко качественный кожаный salon bilan jihozlangan. Head-up display deysizmi? Mana o'rta konsollarni qarang, полностью karbonoviy yotib 360 gradus kamera. Gap yo'q lekin olasiz, haqiqatdan nastoящий adrenalinni olasiz. Bizning Telegram sahifamizga ham shu yerda o'zi srochni o'tib obuna bo'lib qo'ying, nimaiki shunaqa zo'rgina markalarni qo'ldan chiqarib olishingiz mumkin. Telegramga birinchilardan bo'lib qo'yib boramiz. Orqalarini qarang. Gap yo'q, oq salonga shunaqa zo'r sachtatsiya qilyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Четырехзонный klimat kontrollargacha bor. Avtomobilimizda наличие. Narxi в общем shikiladi. 90 ming, 100 ming dollarni vidini berib turadigan Range Rover Sport SVR avtomobilimizni siz 45 ming 900 ga xarid qilib ketsangiz bo'ladi. В общем, suvdagi narx ekan, bosvoring, mazza shahar ichida haqiqiy adrenalinni olib yurasiz. Siz agarda inomarkangiz bo'ladigan bo'lsa, sotmoqchi bo'lgan, bizga murojaat qiling. Chiroyli narxlarda zo'r qilib sotib beramiz. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin.